Zulfikarov, Labbay. Tabriklayman, qiz farzandli bo'ldingiz. Shodmonov, sizni ham tabriklayman, o'g'il farzandli bo'ldingiz. Yes. Ha, qo'shni. Beshinchisi ham qizmi? Bizda ikkinchisi o'g'il. Xudo sabr bersin. 5 ta qizingizni ham uzatganingizcha o'lib ketmasangiz bo'ldi. Hazil. Xudo sabr bersin. Baxt, boylik, qizdami, o'g'ildami, uni Xudo biladi. Ha, onasi. Voy, assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Issiqqina ovqat pishirgandim, tayyorlab beraymi? Choyxonadan kelyapman, qornim to'q. O, nima munosabat bilan yig'ildinglar? Ha, o'rtog'imni o'g'li skuter sovg'a qilibdi. Shuni xursandchiligiga bizga choyxona qilib berdi. Lekin boshqacha bo'lar ekan. Havas qildim. Ah, mayli, ishingni qila qol. Mana qara, shu o'yiningni o'ynaguncha darsingni qilsang bo'lmaydimi? Akang ham, san ham telefondan bo'shamaysan. O'zingiz velo beraman deb olib bermadingiz-ku. Assalomu alaykum, dadajon, oyijon. Bizni shu yoshga yetkazib tarbiya berganingiz uchun katta rahmat. Men ingliz tili fani bo'yicha o'tkazilgan musobaqada birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Pul mukofotiga ega bo'ldim. Albatta sizlar sabab. Muslima singlim sport bo'yicha dunyo chempioni, Laziza singlim esa dizaynerlik bo'yicha O'zbekiston yoshlari bo'yicha 12 ta viloyat ichida birinchi o'rinni oldi. Mubina singlim bo'lsa matematikadan, Sora esa adabiyotdan respublikada yuqori o'rin olgani uchun prezident sovg'asi bilan taqdirlandi. Bunda sizni va onamning katta mehnatlari bor. Biz orzuyimizga yetdik. Dadajon, oyijon, iltimos, ko'rsatilgan manzilga kelishingizni so'raymiz. Hurmat bilan qizlaringiz. Farzandlarga ot bo'lgan. Biz qo'nsak shod bo'lgan, Qadami obod bo'lgan. Qahramon dadajonim. Yosh qizaloqlar otasiga Depal mashina sovg'a qildi. A? Bu mening orzuyimdagi mashina. Baxt, omad, O'g'ildami, qizdami, uni Xudo biladi.